Assalomu alaykum, Pestori mijozlari. PlayStation 5 Pro sotildi, yangisi mana 2 terabayt, Yevropa 7121 region. Bu Yevropa bo'ladi. Olmaliqdan Aziz akam keldilar. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Rahmat, xudoga shukur. Aka, niyat qilib yuruvmidingiz? Mana shu 5 Pro'ni olaman deb, 2 terabayt. Komplekt qilib, joystiklar bilan, zaryadkalar bilan olaman deb niyat qilgandim. Narxlarni zo'r qilib berdingiz, aka, kattakon rahmat. Boringizga shukur. Akamiz bu niyatlariga yetdilar. Yangi oldilar. Xudo xolasa, подписка ham o'ynab bering deyaptilar. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Jahongir akada eng arzoni. Tavsiya qilaman. Boshqatdan gapiring, eshitmay qoldim. Jahongir akada eng arzoni. O, Tavsiya mana mana shu qilaman. joy. Yana bitta повтор qiling. Yo'q, yana bitta повтор qiling. Jahongir akada Jahongir akada eng eng arzoni. arzon. Mijozlarimizga Lekin aka- eng ana yaxshi tilaklaringiz yetib boring. Jahongir akada eng arzoni ekan, ishondim, oldim. Rahmat aka, boringizga shukur. Kelaverasizlar. PC Store'da har doim arzon bo'ladi. PC Store nomer 1 kelamiz. Oching aka, 5 Pro'ni oching. O, ana yangi, hammaga nasib qilsin 5 Pro'larni ochish. Oching. Aka, yaxshilik ishlating. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Rozi bo'ling sizdan. Ya.